kechagi bo'lgan paketlar ham u ko'p narsani odamga dalolat qiladiki, juda xalqimizni oldida hali qarzimiz ko'p. Odamlarimizga sharoit yaratmaganimiz uchun ular mana shu begona yurtlarda borib ish qidirib yurganlari, bu albatta davlat nuqtai nazaridan davlatchilik, davlat rahbariyati, hamma tizimdagi shu rahbarlarga bo'lgan bu eng katta xato va kamchiliklarimizni o'z vaqtida qilmaganimizdan dalolat beradi. Shuning uchun ular shu begona yurtlarda sarson, sargardon degan gap bekorga gap emas. Bechoralar, ularni ham umidi bor Xudodan, ne umidlar bilan shu bolamni boqaman, otamga bir so'm kelaman deb, mana qanday qanday yosh-yosh yigitlar deyapti. Yosh-yosh yigitlar, juda yosh hammasi. Hammamizni mo'min musulmonlar shu hammasi o'zbekistonliklar. Albatta, yani odam juda katta qayg'uda, ota-onalarga hamdardlik yubordik. بسم الله الرحمن الرحيم وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين إنك أنت السميع العليم برحمتك يا أرحم الراحمين درگاهنده قبول قل آمين